O'g'il, o'qigil ushbu xatimni, bejavob qoldirma nasihatimni. Xudo kalomiga ehtirom ayla, Majidni hofizang ichra avayla. Uyingni har burchi kalomga to'lsin, Bismillah deginu falaklar kulsin. Unutma bu ishni, tark etma har on, osib qo'yish uchun kelmagan Qur'on. Qancha ko'p o'qilsa, titilsa kitob, Xudoning oldida kamayar itob. Kitobning yangisi zo'r kitob emas, Qur'oni yangi uy fayzli emas. Qadimda sovchilar solishsa og'iz, kalomni tekshirib so'rarkanlar qiz. Uy uchun sanalmish eng go'zal odob, titilgan joynamoz, eskirgan kitob. Baxt qo'yib yubormas desang qo'lingni, Fotihani o'qib ochgil yo'lingni. Keyin Baqaradan xulosalar ol, qancha chuqur ketsak kuchar hayol. Sayr etmoq bo'libsan, o'g'lim, Qur'onga, mehmon bo'lib ketgin Oli Imronga. Hikoyatlar tinglab Muso, Isodan, o'zingga xitoblar topgil Nisodan. O'qib sen surai Mujodalani, topursan Allohga qancha nolani. Kalom yuragiga qani yo'l olsin, deb seni qarshilar surai Yosin. Kutib olgan bo'lsa go'zal Taborak, o'g'ilcham, ulug' baxt bo'lsin muborak. Ar-Rohmanni o'qib bo'stonda yayrab, senga jo'r bo'lg'usi bulbullar sayrab. O'qiyver, o'qiyver, nolangdan titrasin olam, ayla shaytonlarning rangini samon. Mo'minunni o'qi his qilib, anglab, mo'minlar asliga qaytsinlar tinglab. Kafirunni o'qi, ahdingni bergin to'g'ri.